Endi bunda çoğuşaklarını hazır kessizsek nurgun baklarla bu İbrahim Kökyal nim bolgandı? Muş hazır muşlar çoğuşaklarını kesemdigandı dep qilishi mumkin. Andaq bolsa muş diriqimizni bir ulgi qilib qo'yamiz. Kang bag'ban do'stlarimizning mushundan foydalanib qilishini umid qilamiz. Endi bunda çoğuşaklarını hazır kessizsek nurgun baklarla bu İbrahim Kökyal nim bolgandı? Muş hazır muşlar çoğuşaklarını kesemdigandı dep qilishi mumkin. Ammo buni biz ulgi qilib turish uchun kesimiz. Ameliyatda muşlaq bak qo'yib qo'yib qolgan beg'i bor, olmisi bor, shimisi bor, yoki urug'lari bor. Misol bag'ban do'stimiz bo'lib qolsa, ham ortiqini kesasiz bo'ladi. Bu kesishni hozir bo'lmaydi deb qarashning o'zimi xato. Bo'lmaydi deb qarashimiz nima deganda mushning ustida muayyan miqdorda meva emasmi? Az meva pishqanda ilib olsa degan mush mevachiga bo'lgan yoki iqtisodiy qimmatga bo'lgan özümüzdeki ideyası bilen aşağını keski kıymaslıkla ibaret. Çoğun bundak çoğunçakların neymiş ki kışın günü kesilmez desek, kışın günü bu miyu yokmaz üstüde. Halıgan ilbutman degen şahını ilbut alayımız. Aldılar muşnak bağlarını keskin çataydığa vaktimizde yoldaşlar. Biz karakulacılığı iş kılmayımız. Her bir tüp direkin tüpü kelgendeken bir kısım işte ayrılımız. Ya ayrılıp direk karab ayrılımız çıma ya. Direk karab ayrılıp muş direkte kaçacak müngüsü yaptı. Qaysaq parallısı yaptı. Qaysaqmış mevki bilen yığış jarayonida sunib ketibdi. Qaysaq bek tez sangılmaptı. Yoki qaysaqqa kasallik aşıratlarning ziyini ig'ir ekan. Mush qatorliq masalaga qarab minib, andan keyin biz dastlabki qadamda Çağtaş loyihasini tuzib olamiz. Çağtaş loyihasi degan daftar yozmaymiz. Endi bag'bonchilikda naq maydonda kallamiz qilyapmiz. Mush shaqni bossam, havo yo'llari Quyosh nurining tushish yo'llari ichida ekan. Mushu qisilib qopti yoki yo'l to'sib qopti deb o'zimiz bir planga ilib, shuning bilan bir boshdan kesib boshlaymiz. Masalan, mush tarafdan men hozir qarab boqdan bo'lsam, asli asosaqdan 1 2 3 4 ni qo'ygan ekan. Asli normal qo'yapti ekan burun. Mehmetjon, yaqin kelma menga. Men Şaxlab ketdim ha. Men sizga amroq. Yaqin kelma, bir bag'bonning uyiga naqsh so'zlab bo'lsam, asli men 4 ni qo'yapti ekansiz. Shu dasat yaxshi qo'yapti ekansiz. Andan keyin bu 4 bir talcha men ikki ko'p chiqibdi. Ma'mi 2 ko'p chiqibdi. Avi 3 ko'p chiqibdi. Ma'vi azroq ekan mendan 2 ko'pdi. Andan keyin ustiga chiqqanda har birisi yana 2 dan 3 dan saqlab ketdi. Shunga eng oxirida nima bo'pti? Patmay qolgan gap. Mushu yiltiz namlik yiltishmagan uzuq namlikdan yeydigan eg'izlar ko'payib ketib, daraxt usti ko'klab turganday qilgan bilan miyi boqolmaydigan holat kelib qolibdi. Shuning uchun buni endi muaf qoldi chataymiz. Mishada qo'lga haroldigan odam bo'lsa, erini siz bag'bon bo'lgandan keyin mushu qanday mashaqni kesimiz. Mushu kesganda to'g'ri ishlarni kesib